Alo. Alo dadası, qayerdasiz? Navbatchilikda. Charchamay ishlayapsizmi? Ha. Ertaga bozorga birga boramizmi? Men borishim shartmi? Yuklarim og'ir bo'ladi-da. O'zing borib kelaver. Uf, har doim shunaqa qilasiz. Xo'p. Jahl qilmang. Bo'pti. Hey. Bu yoqqa. Nima bo'ldi? Chaylaga bo'ri kiribdi, uni tishlagan. Yarasi chuqurga o'xshaydi, zudlik bilan qonni to'xtatish kerak. Nima qilyapsan? Indamasam, nomahram qo'ling bilan unga tegmoqchi bo'lyapsanmi? Joningdan to'ydingmi? Siz meni noto'g'ri tushunyapsiz. Men shunchaki unga tezroq birinchi yordam ko'rsatish kerak. Qoni yo'qotyapti. O'lib qoladi axir. Agar u o'lib qolsa, sendan dahshatli hisob so'rayman. Sizni tushundim. Mendan nima xohlayapsiz? Unga ayol doktor qarasin. Ming afsus. Tibbiyot birlashmamizda ayol doktorlar juda ham kam. Va ularning hech biri tunda navbatchilikda qolmaydi. Nega navbatchilikda qolmaydi? Chunki ularning ham xuddi sizda qayerlari bor. Ayolingiz qon yo'qotyapti. Unga nima bo'lganini ko'rishim kerak. Og'riqni kamaytirmasak, xushini yo'qotadi. O'lsa o'ladiki, unga qo'lingni tekkizmaysan. Sizni tushunmadim. Nima unga rahmingiz kelmayaptimi? Ey, menga qara. Olifta. U meni jonim yarimi. Agar o'tirnalsa, jonimga jahannamdan cho'q tushgandek kuyadi. Tushundingmi? Xo'p, yaxshi. Unda qo'l qovushtirmaylik. Yordam bering. Yarani yaxshilab bog'lab, atrofini tozalash kerak. Qon juda ham ko'p. Qanday rangda? To'q qizil. Venasidan qon ketyapti. Nima qilay? Eplolmaysiz, qoching. Ey, hech qachon. Qo'lingizdan kelmaydi, o'lib qoladi. O'lmaydi. Qoching. Sen hoziroq xotinimga ayol shifokor topasan. Qizlaring hamshira bo'laman desa, yo'l qo'ymaysanlar. Xotining kasal bo'lsa, ayol shifokor topib ber deyishib bilasanlar.
Uke, canım seni yaratgan zotga qurbon bo'lsin. Bir orta ayol shifokor topib ber, iltimos. Haliyam ayol shifokor deyapsiz, ha? Vaqt ketyapti. Uni qutqarishga kech qolishimiz mumkin. Men uni soyasini ham qizg'onaman. O'lsam o'laman. Lekin sen aytgan ish bo'lmaydi. Mohiyat ham shunda. Hozir siz emas, u o'lyapti. Uka. Menga yosh shifokor topib ber. İltimos. Qidiraman. Lekin va'da bera olmayman. Alo. 26-sonlik qishloq vrachlik punktidan qo'ng'iroq qilyapman. Zudlik bilan bizga ayol shifokor kerak. Sevgi izhor qilishga emas albatta. Yana o'sha muammo, eri ruxsat bermayapti. Ha. Ko'p qon yo'qotyapti. Ahvol og'ir. Qayerdan? Viloyatdan? Ismingiz nima edi? Balki undan ham uzoqroq joydan chaqirarmiz. Masalan, respublikadanmi yoki qo'shni davlatlardanmi? A? Siz vaziyatni nima tushunmaysiz shekilli? Men senga o'lib qoladi deyapman, ahmoq. Alo. Uzr qizishib ketdim. Menga viloyatni ulab bera olasizmi? Nima bo'ldi? Ayol shifokor topdingmi? Birorta ham ayol shifokor topa olmadim. Viloyatdan yo'lga chiqishgan. Yetib kelishiga 2 soat vaqt ketadi. Ming la'nat. Ming la'nat bo'lsin. Birorta ham ayol shifokor topilmasa. Nima qilyapsan? Agar og'riqni qoldirib qon ketishini to'xtatmasak, ayolingiz o'ladi. Bu birinchidan, ikkinchidan. Quturishga qarshi 3 soat ichida vaksina qilmasak, unda ham o'ladi. Hozir yordam berishim shart. Viloyatdan yetib kelguncha kutamiz. Xotinimga ayol shifokor qaraydi. Qanaqa? Qanaqa berahim odam sizga jin ursin. Kaftidan nega avvalroq kelimga kelmadi ya? Kaftiga ukol qilib turaylik. Og'riqni kamaytirib turamiz. Iltimos. Xo'p. Yaxshimisan? Iloyim, yaxshi bo'l. Yana qancha chiday olasiz? Bilmayman.
Ayolingiz esa ko'p vaqt chidolmaydi. Nimalar deyapsan? Nima qildingsan? Qani kelayotgan shifokorlaring? Ular baribir ulgurmaydi. U o'lib qoladi. O'lmaydi. Demak, menga davolashga ruxsat berasiz, shundaymi? Yo'q. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi senga? Ko'p qon yo'qotgan. Xushini yo'qotdi. Ey. Yaxshimisan? Gapirsang-chi. Gapir. Biror nima de. Bardam bo'l. Sen kuchli ayolsan. Albatta yordam beramiz senga. Ey, bo'ldi. Nima qilding menga? Hech narsa. Shunchaki falajlandingiz. Keyin o'tib ketadi. Biroz bosh og'riq bo'lishi mumkin xolos. Xavotir olmang. Unga hech narsa qilmaydi. Hozir sizga yordam berish kerak. Xalaqit qilmasligi uchun shunday qildim. Yaqinlashma menga. Nima? Yaqinlashma menga dedim. Nega axir? Erim ruxsat bermadilar. Nima balo, oilaviy aqldan ozganmisizlar? O'lib qolasiz-ku axir. Alloh nasib etsa. Yashayman. Yetar, bas. Hech biringizni eshitishni xohlamayman. Istasangiz qarg'ang. Barzangeringiz do'p oslasin. Sizni rashk sabab o'limgacha tik borgan inson sifatida eslashdan ko'ra, tirik qolib doktorni adabini bergan inson sifatida eslashni ma'qul ko'raman. O'lib qolasiz deyapman axir. Yordam bermoqchiman xolos. Yaqinlashma. Qanaqa tushunmagan insonsizlar, o'lib qolasiz axir. Qarshilik qilmang. Odamlar. Ayni vaqtida keldinglar. Yarasi juda ham og'ir, ko'p qon yo'qotgan. Nega tirjayasiz? O'lib qolsa nima bo'lardi? Hamma narsa ham haddidan oshsa kasallikka aylanadi. Tuyg'ular ham. Rashk ham. Rashksizlik ham.
Bemoringiz holati yaxshi, uni markazga olib ketyapmiz. Yaxshi. Ha, bu uchun ariza yozmaysizmi? Yo'q. Rahmat. Yaxshi. Alo. Dadasi, men bozorga ketyapman. Ha, shoshmay tur. Nega? Birga boramiz. Yo'q, rostdanmi? O'zim olib borib kelaman. Xo'p, unda kelishingizni kutib turaman. Yaxshi.